Bugun birinchi sektor rahbari Chiroqchi tumani hokimi Xurram Jo'rayev. Tuman markazidan olis birinchi sektor shtabi hovlisida aholi bilan sayyor qabul o'tkazdi. Farzandlariga moddiy ta'minot, ya'ni aliment pulini undirishda turli qiyinchiliklarga uchragan ayolning murojaatlarini tinglagan tuman hokimi uning muammolariga yechim topish maqsadida majburiy ijro byurosi Chiroqchi tuman bo'limi boshlig'iga telefon qildi. Farzandlar uchun aliment puli undirilishida amali yordam berilish to'g'risida tegishli topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Xonxonaga yaxshimiz. Ziyotova Chorras. Charos emas. Chorras. Abdurashidovna. Hozir o'sha bo'g'ingizga topshiriq bering. Hozir boradi mana 1 soatlarga yetib boradi va qabul qilyapmanda berdi Kubdalaga. 20-25 noyabrda sudga buyruq chiqqan aliment bo'yicha. Shuni ijrosini qana qilib o'zingiz nazoratga olingda. Eri qarshi rayonda sud bilan ajrashgan. Lekin sudda bizda fuqarolik sudlari ko'ryapti bizani aliment undirish bo'yicha ijroga chiqaryapti. Agar qarshi tumani bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, mulki ham borda ikkinchi tarafi. Viloyat bilan gaplashingda u qarshi tuman bilan ham gaplashib, u tomonda ham masalasini hal qilib berish kerak. Tuman rahbari qabuliga kelgan fuqarolar o'zlarining moddiy yordam olish, uy joy qurish uchun yer ajratish, uy joy ajratish, uy joyni ta'mirlash, salomatligini tiklash uchun shifoxonada davolanish, tadbirkorlik faoliyati uchun yer maydoni ajratish bilan bog'liq bo'lgan muammoli masalalar yuzasidan murojaat qilishdi. Yer ajratib bersa yaxshi bo'lardi. Forumga ekspertlar qo'shib ketadi, xudo niyatlamasi bor. Uzum qilmoqchi. Uzum. Qarag'ab qilamiz endi. Mashina qarab, kengaytirib, yetmoqchi bo'lib, havola qilamiz. Hozir mana g'allaga kirganda, endi barib g'alladan bo'shagandan keyin bo'ladi-da. Hozir o'zimizni g'allaga ilgilikdan boshlaymiz. Qilib ko'rsatasiz, qurilni qozasizlar. Ha, shunday bo'la hammasi ikkita chiqarasiz. Bog'lab qilib ko'rsatganingizdan keyin qarab o'tirganda ko'rasiz. Muammolarning yechimi, qo'shimcha o'rganish va muddat va mablag' talab etishi sababli barcha murojaatlar yuzasidan aloqador tashkilot va idoralarga topshiriq berilib, ijrosi tuman hokimi nazoratiga olindi.